E'tiboringlar markazida Cybertruckga ajali pickup number 1. Buni bahaybatligini tasavvur qilishingiz uchun mana bo'yimni ko'rasizlar. Bo'yim 1.65 shunaqa atrofda. Eshiklarni ochganda paroklar avtomatik tushyapti. Elektronniy eshik, hech qanaqa ruchka degan narsa yo'q. Qo'l bilan hech qanaqa действие qilmaysizlar. Боковойlar ham hammasi anu oddiy oyna emas, eskilik sarqit emas, hammasi kamera. Balonni endi razmerini yozishmabdi. Примерно tasavvur qilishingiz uchun mana belimdan turibdi. O'zinglar mashinanglarga borib turib bundoq solishtiringlar. Tashqi dizayn, розыгрыш hamma taraflama o'ziga kompot qilyapti. Inshaalloh, mana shu mashinani man o'zimga bitta zakaz qildim. 2027-yilda ishlab chiqadilar ekan, konveyer qo'yilgan ekan. Lekin hozirgi paytda заклад olib qolgan desa, заклад olmayapti. Faqatgina официальный zakaz qilsa bo'lar ekan. Narxini taxmin qilib turinglar. Hozir kommentda yozinglar, narxini nechi pul deb o'ylaysizlar? Men eshitib bir 10-15 ta oborgilarim keldi. Yon taraflama, oldi, hamma taraflama bu mashina o'ziga rom qiladi. Ko'chada haydab yurganingizda ham hamma e'tibor sizda bo'ladi. Nafaqat tashqi dizayn розыгрышi, balki salon, ichkari dizayn, interyerlari hammasi o'zgacha yondashuv bo'lgan. Dizaynni yorib tashlagan. Gibrid degan mashina, like bosib qo'yinglar yoqsa, 41 ming dollar 2027-yilda xarid qilsanglar bo'ladi.